Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Qonunchilikdagi yangiliklar. Maktabgacha ta'lim agentligi faoliyati tugatildi. Maktabgacha va maktab ta'limi sohasida davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. Farmonga ko'ra Maktabgacha ta'lim agentligi faoliyati tugatildi hamda agentlikning tashkiliy tuzilmasidagi tashkilotlar Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi tasarrufiga o'tkazildi. Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi zimmasiga quyidagi qo'shimcha funksiyalar yuklatildi. Jumladan, ilg'or xorijiy tajribani hisobga olgan holda Maktabgacha yoshdagi bolalarni har tomonlama intellektual, axloqiy, estetik va jismoniy rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratish, maktabgacha va ta'lim va tarbiya jarayoniga zamonaviy innovatsion pedagogik texnologiyalarni, ta'lim va tarbiyaning samarali shakllari hamda usullarini joriy etish, maktabgacha ta'limning o'quv rejada dastur va o'quv metodik majmualarini takomillashtirish, ularning umumiy o'rta ta'lim dasturlari bilan uzviyligini ta'minlash, davlat va nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari orasida sog'lom raqobat muhitini yaratish hisobiga barcha bolalarning maktabgacha ta'lim bilan bosqichma-bosqich qamrab olinishi ta'minlash. Manba: Huquqiy axborot Telegram kanali.